Dünyada bir 5000-ə yaxın dillər var. Onların dil qruqları var. Məsəl üçün türki dillər, İrani dillər, hindi dillər, slavyan dillər, german dillər, roman dillər, dravid dilləri, malayziya, indoneziya dilləri. Şu dillə qruqları da dillə bir-birə yaxın. Hər bittəsinin özüdə müəyyən yaxınlıq var. Məsələn, türki dillə bir-birə müəyyən dərəcədə yaxın ki, bir-birini tərcümansız düşünə aladı. Kimdir, məsələn, qazaqca gəpiradı, məsələn, özbək düşünədi. Özbəkçə gəpiradı, qazaq düşünədi. Yox ki, qaralpaqca gəpiradı, özbək düşünədi. Və xaqaza. Yəni, şu, nəyə düşünədi bir-birini? Çünki umumi qaydaları, lissani qaydaları var, umumi. Mənə məşi, xəmədə bar qaydalarını acıratış boyca bizə matematik bir model yarattık. Kopçilik xalqla da bar sözü, kopçilik insanlarının ongida mavcud bop durgan sözü, en katta anıqlık bilen şu vaqiylik ki ifadalıydigan bir sözü acıratıp beradi. Şunda demek xəmədə bar qaydalar payda boladı. Ana o'sha qoidalar o'rta turk tilini qoidalari deb e'lon qilamiz. Agar turk tillar uchun o'rtalashtirilgan til tuzilayotgan bo'lsa, foydali tomoni shuki, mashi tillar jahon tillariga aylantirilishi mumkin. Ya'ni shu tillarda butun dunyo informatsiyasini jamlash mumkin. Va o'sha til guruhiga mansub bo'lgan shaxslar o'zini ona tilini bila turib, demak, o'rta turk tili, o'rta roman tili va hokazo o'zini o'rta tillari orqali jahon informatsiyasiga ega bo'la oladigan bo'lib qoladi. Ayni vaqtda o'rtalashtirilgan til hech qayerda, hech qaysi davlatda davlat tili deb e'lon qilinmaydi. Muayyan milliy til o'zining davlatida davlat tili bo'lib turaveradi. Masalan, o'rta turk tili agar yaratiladigan bo'lsa, u taxminan bir 300 million turkiy xalqlarga yaqin til bo'ladi va ko'pchilik turkiy zabon shaxslar o'rta turk tilini o'rganmasdan bemalol tushunaveradigan bo'ladi va shu til 300 million odamni nomidan 6 ta mustaqil turkiy davlat nomidan xalqaro tillar qatoriga qo'shilishi mumkin. Hozirgi zamonda 6 ta Birlashgan Millatlar Tashkiloti tan olgan xalqaro tillar mavjud. Bular demak ingliz tili, xitoy tili, ispan tili, rus tili, fransuz tili va arab tili. Hozir o'zbek millati majbur bo'lib turibdi, yo ingliz tilini o'rganadimi, rus tilini o'rganadimi, boshqa bir jahon tilini o'rgangandan keyingina jahon informatsiyasiga ega bo'la olayaptida, boshqa tilni o'rganish azob. Bir taxminan kamida bir 7-8-10 ming soat vaqt ketadi bir tilni o'rganib olish uchun. Endi mana hozirgi zamonaviy dunyoda bir tildan ikkinchi tilga osongina o'giradigan Google texnologiyasi bor. Juda ko'p masalan kompyuterda yoki telefonda chiqib ketgan, ya'ni osongina tarjima qiladigan dasturlar. Shunday bir zamonda bu o'rtalashtirilgan tilga qanchalar zarurat bor? O'sha siz aytayotgan tarjima programmalari ular sun'iy intellekt yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni inson bilan insonning orasida sun'iy intellekt turadi-da, kompyuter programmasi turadi. Bu demak, siz bilan suhbatdoshingizni munosabatini buzishi mumkin. Ya'ni o'sha Google Translate mi yo boshqa bir translatorlar, tarjima programmalari noto'g'ri tarjima qilib qolishi mumkin-da, siz bir-biringizdan dushman bo'lib qolishingiz mumkin suhbatdosh bilan. O'rta til yaratilsa, masalan, o'rta turk tili yaratilsa, unda har bir inson vositachisiz, ya'ni kompyuter programmasiz o'zini fikrini aniq ayta oladi va suhbatdosh ham o'zini fikrini aniq ayta oladi, aniq tushuna oladi. Shu bilan bir-biri bilan do'st bo'lib qolishi mumkin. Endi bu
o'rtalashtirilgan til qanday qilib tuziladi? Borliqdagi bir hodisalarni, voqealarni, narsalarni nomlash uchun so'zlar tillada shakllangan. Ana misol uchun bir 20 ming tushunchani olamizdi. O'sha 20 ming tushunchalarni har bir turkiy tilda o'zini sinonimik qatori bor, har bittasini. Demak, o'sha muayyan bitta tushunchani qaraymizdi. Ana o'sha tushuncha uchun shakllangan sinonimlarni olamiz, jadvalga kiritamiz. Har bir tushuncha uchun bitta jadval bo'ladi. Ana o'sha jadvalda 30 ta hozirgi zamon turkiy tillarni sinonimik qatorlarini yozamiz. Keyin kompyuter programmamizga topshiriq beramiz. Mana shu ko'pchilik millatlarda bor so'zlarni topgin, sinonimik qator tuzgun. Ko'pchilik millatlarda bor so'z afzallikka ega bo'lsin, prioritetga ega bo'lsin. Ko'pchilik shaxslarni ongida bor so'z afzallikka ega bo'lsin va o'sha tushunchani ifodalashga eng yaqin ma'no bilan ishlatiladigan sinonim birinchi o'ringa chiqsin. Ya'ni ko'pchilik tilda birinchi sinonim bo'lgan so'z afzallikka ega bo'lsin degan matematik model tuzganmiz. Har bir tushuncha uchun mana shunaqa jadvallar yordamida sinonimik qatorlar tuzib chiqamiz. O'rta turk tilini sinonimik qatorlari. Ya'ni milliy turkiy tillarni sinonimik qatorlari asosida o'rta turk tilini sinonimik qatorini hisoblab chiqazib beradi kompyuter. 10 ming tushuncha uchun qilsak, ko'pchilik suhbatlar qamrab olinar ekan. 20 ming tushuncha uchun mana shunaqa o'rtalashtirishni amalga oshirsak, ommaviy axborot vositalari uchun ko'pchiligi uchun yetarli bo'lar ekan. Muloqot uchun 20 ming so'z tushuncha, asosiy tushunchalar yetarli bo'lar ekan. O'rtalashtirilgan tilda, o'rta turk tilida demak, ommaviy axborot vositalari ishlay oladigan bo'ladi. Demak, kitoblar nashr qilinadigan bo'ladi. Bizda ham o'sha tarjima programmalari ishlatiladi va o'rta turk tilidan masalan o'zbek tiliga, o'zbek tilidan o'rta turk tiliga va boshqa milliy tillarga tarjima programmalari tuziladi-da, natijada ko'pchilik informatsiya o'rta turk tilida jamlanishi mumkin-da. Agar masalan butun o'zbek tilida mavjud informatsiyani o'rta turk tiliga o'tkazsak, ozarbayjonchadagini o'rta turk tiliga o'tkazsak, 30 ta turkiy millatdagi ma'lumotlarni o'rta turk tiliga tarjima qilsak, tarjima programmalarida ham foydalanadi bu yerda. Natijada bir ummon informatsiya bo'ladi. Har bir turkiy zabon shaxs o'zini ona tildagi informatsion manbalardan, resurslardan foydalanadi. Ayni vaqtda o'rta turk tilidagi ummon informatsiyadan foydalanib o'ta aqlli inson bo'la oladi, zamonaviy bilimlarga ega bo'lgan inson bo'la oladi. Shu bilan yangi-yangi kashfiyotlar qila oladi. Hozirgi vaqtda bizani ko'pchilik odamlar jahon informatsiyasiga ega emas. Masalan, o'zbek millatini bir taxminan 95% jahon tillarini bilmaydi. Na inglizchani bilmaydi, na ruschani bilmaydi, na xitoychani bilmaydi, na arabchani bilmaydi. Xullas 95% odam o'zini ona tilini biladi. Ana bizda shu o'sha 95% odam uchun va qolgan 5% o'zbek tilini biluvchilar uchun jahon tilini informatsiyasini taqdim qilmoqchimiz. Ya'ni rivojlansin, bilsin, orqada qolib ketmasin. To o'sha ingliz tilini o'rganguncha bir 7-8 ming soat sarflash kerak har bir inson. U masalan o'zbeklarni bir hammasi qancha umrini xazon qilib shu tilni o'rganishga. Vaholanki ochiq yo'l turibdi. To'g'ri o'zini til jahon tiliga aylanishi mumkin yo'ldi. Endi aytayapsizki, mana turkiy tillarni o'rganib chiqiladi va har bir xalq uchun tushunarli bo'lgan bitta so'z tanlab olinadi. Endi mana o'zbek tili misolida oladigan bo'lsak, masalan bir
aytmoq so'zini bir necha sinonimlari bor. Demak deymiz, gapirmoq deymiz, yo boshqa sinonimlari. Endi masalan, boshqa turkiy tillarda bu kamroq bo'lishi mumkin. Endi o'rtalashtirilgan turkiy tilda shu hamma turkiy xalqlar uchun tushunarli bo'lgan bitta yoki ikkita shakli tanlab olinadigan bo'lsa, bu o'sha muayyan tilning, hozir o'zbek tili misolida aytamiz, muayyan tilning rivojiga salbiy ta'sir qilib qolishi mumkin emasmi? Tasavvur qilaylik, o'rta turk tili yaratilmadi. Unda shu o'zbek tilini rivojlantirish uchun biz ingliz tilidan so'z olamiz, rus tilidan so'z olamiz. Bir amallab o'z-o'zini o'zbek tili asosida qanaqadir bir terminlar yaratarmiz. Shu bilan aralash quralash bir qanaqadir rivojlanish bo'ladi-da. O'zbek tili yaxshi rivojlanmaydi. Agar masalan o'rta turk tili yaratiladigan bo'lsa, o'zbek tili O'zbekistonda davlat tili sifatida ishlatiladi, milliy til sifatida ishlatiladi. Ayni vaqtda qanaqadir tushunchalar uchun so'zlar yetishmasa, o'rta turk tilidan oladi-da, qo'shib qo'yadi. Ya'ni begona so'z bo'lmaydi, o'z-o'zini so'zga o'xshash bir so'z bo'ladi-da. Ya'ni ichki imkoniyatlari asosida rivojlanganga o'xshash rivojlanadi. Ya'ni katta bir jamoani 300 millionli jamoani kuchi bilan o'zini asosida rivojlanganday bo'lib rivojlanadi. Aks holda bizga shu buyuk shu ingliz tili, buyuk rus tili va hokazo buyuk xitoy tilini pressida ezilib, yanchilib, pachoq bo'lib rivojlanadi. O'shaning uchun o'rta turk tili o'zbek tilini rivojiga katta yordam ko'rsatadigan til. 6 ta turkiy davlatning nomidan Birlashgan Millatlar Tashkilotiga murojaat qilinsaydi, bizani tilimizni mana 6 ta davlat nomidan, butun turkiy tamaddun nomidan jahon tili qatoriga qo'shing. Bizni hech bir kamjoyimiz yo'q. 1000 yillar davomida bizani tilimiz jahon tili bo'lib kelgan. Hali buyuk ipak yo'li vaqtida ham bizani tilimiz jahon tili bo'lgan. Shu masalan Xitoydan chiqqan yo Koreyadan, Yaponiyadan chiqqan karvonlar bizani hududdan 6 oymi, 8 oymi yurib o'sha Rim imperiyasiga borgan. Shu borayotgan vaqtida turkiy tilni o'rgangan. Qaytayotgan vaqtida yana 1 yil mukammallashtirib ketgandi. Shu bilan ikkinchi marta borsa umuman mukammal turkiy tilni biladigan bo'lgan, ya'ni bizani tilimiz 1000 yillar davomida jahon tili bo'lib keldi. Butun sivilizatsiyalarni bog'lab turgan. Hind sivilizatsiyasini Yevropa bilan, Xitoy sivilizatsiyasini Yevropa bilan hammasini orasida turgan haqiqiy jahon tili bo'lgandi. Ya'ni bu tarixiy adolatni qayta tiklash ham bo'ladi-da. O'sha Navoiy bobomizni orzusini amalga oshirish. Hatto turkiy tilni shu arab tili, fors tili bilan taqqoslab asar yozgan. Ko'rsatganki, turkiy til hech arab tilidan ham qolishmaydi, fors tilidan ham qolishmaydi. Turkiy xalqlar bir-biriga hamkorlik qilib, bir-birini o'zini jonini saqlab qolishi mumkinligi haqida fikrdi. Buning uchun mana shu o'rta turk tili yaratilsa, turkiy xalqlar bir-birimdan hamkorlik qilsa, bir-biriniga suyanchiq bo'lsa, bir-birimdan urushmasdan do'stona munosabat qursa, ana o'shanda bizani hech kim yenga olmaydi degan fikr bilan shu o'rta turk tilini 74-yili o'ylab topdim. Keyin bir o'rtog'imni uyiga yugurib borganman. Voy, bizani tilimiz jahon tili bo'lar ekan deb.